Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar BJ Uzbuzaza YouTube kanalida bo'lyapsizlar. Bugungi videomizda biz Minecraftning haqiqiy versiyasini o'ynab ko'ramiz. Да. Бесплатно скачать qildim. Yana jinniga o'xshash hardcore qo'ydim. Hali sizlar buni ko'rsanglar, video qiziq bo'lishi mumkin. Do'stlar, agar shu videoda 10 ta xohlagan o'yinlarni mana shu videoning kommentariyasiga yozinglar, keyingi bo'lib o'ynayman. PUBG farqi yo'q, xohlagan o'yinlarni yozinglar, men keyingi safar o'ynab ko'raman. O'yna olamanmi, yaxshi o'ynadimmi, yomon o'ynadimmi? O'zinglar aytasizlar. O'yinga ham kirdik. Mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin hardcore. Do'stlar, bizning hardcore dunyoyimizda biz hozir 5 daqiqa yashaymiz. 5 daqiqadan keyin video tugaydi. Ya'ni 5:30 bo'lganmi? O'zinglar tushundinglar deyman. Avval biz окружностьni ko'rib chiqamiz. Qishloq bo'lmasa, qishloq. O't qo'yamiz degan so'z bor-ku. Jinni hardcore'daligim esimda ham emas. Mayli, narsalarni hozir craft qilamiz. Birinchi bo'lib verstak, palka va bo'ldi. Hozir birinchi bo'lib sal kuchayib olamiz. Do'stlar, keyingi seriyamizda agar mana shu videoda nechta obunachi kelsa, men shuncha qo'y ko'paytiraman. Masalan, 10 ta video, 10 ta obunachi keldimi? Yo'q. Unaqa emas. Obuna bo'lasizlar, kommentariyaga isminglarni yozasizlar. Men mana shu hardcore dunyoda isminglarni quramiz, birga video olaman, qurganimizni video qo'yaman. Bo'ladimi do'stlar? Shunaqa qilib nechta obunachi yig'a olamiz. O'sha isminglarni kommentariyaga yozsanglar, mana masalan Abduqodir Husanov deb yozsanglar, men Abduqodir Husanov deb katta qilib mana chiroyli bloklardan yozaman. Yo logotiplaringni qurishim mumkin. Qaramasdan turamiz. Kechirasizlar do'stlar. Иди-ка сюда, котлеточка. Tovuqlar ham do'stlar, shuncha blokka sakray olamanmi? Yo'q. Mana tekkislik ekanku do'stlar, mana shu yerda hozir mana shu yerda sizlarni ismlarini quraman. Yo logotiplaring. Короче, quramanda kreativga o'tmasdan. Ba'zilari kreativda quradi-ku, yo. Chestna bo'lib quraman. Yoki qurganimni prosta video qo'yaman. Sizlar azoblab o'tirmasdan. Pechka yasaymiz. Va Bo'lsayam kerak. Keyin ikkita auberjina pishiramiz. Шкура yonadimi, yo'qmi? Yonmaskan. Шкура ni yondiradi. Шерсть yonadi. Ё-моё, шерсть ham yonmaskan. Буквально каменный. Bitta камень olib gapirisham esimdan chiqyapti, obunachilar. Камень мягкий знак olib bo'ldi. Физический контроль мяча. Do'stlar, mana men sizlarga barcha qiladigan ishlarimni aytdim va hozir hardcore мир damiz. Hamma qilib o'zimizni tagimizdan kovlaymiz, yana bitta kovlaymiz. Va shu yerda video tugaydi. Hammaga xayr, obunachilar. Like bosinglar, obuna bo'linglar, kommentariy yozinglar. Va do'stlar, kommentariyada o'zinglarni obuna bo'ldim deb o'zinglarni isminglarni yoz, logotiplaringni yozib qo'ysanglar, men shu yerda logotiplaringni qurishga harakat qilaman. Hammaga xayr, obunachilar.